alhamdulillah vasalotu vassalam ala rasulillah vafot etgan kishiga uning orqasidan farzandlari yaqinlari boshqa mo'min musulmonlar savob umidida xolis ollohning roziligini istab qilingan barcha xayr ishlardan savob borishligiga jumhur ulamolar ittifoq qilishgan butun mazhablarning hammasida vafot etgan odamning orqasidan qilingan yaxshilik ibodat duo zikr tasbeh tahlil sadaqalar sadaqa ijoriyalarning barchasining savobi o'sha vafot etgan odamga yetishi haqida jumhur ulamolarning ittifoqi bor bunday ixtilof yo'q ana o'sha savob amallar nimalar ekanligi haqida kimdir ixtilof qilgan bo'lishi mumkin endi hozir savolda so'ralgan edik zikr aytib tahlil aytib o'lgan odamning haqqiga bag'ishlasa bo'ladimi bo'ladi ana shu qoidadan kelib chiqib bo'ladi bir odam ming marta la ilaha illalloh muhammadu rasululloh dedi tahlil deb shuni aytamiz ming marta subhanalloh dedi ming marta alhamdulillah dedi xolis ollohni roziligini umid qilib u aytilgan zikri uchun alloh taolo unga savob beradi ajr beradi shu berilgan ajrni tili nam bo'lishligi ollohni zikri bilan tili nam bo'lgan kishiga berilgan ajrni vafot etgan biror yaqiniga qarindoshini haqqiga bag'ishlashi unga shar'an joiz amal hisoblanadi bu borada ixtilof yo'q bunda o'sha mashhur ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis bor abdurahmon ibn e, ala ibn lajlajdan rivoyat qilingan mashhur hadis bor bunda ahmad ibn hambal rahmatulloh alayhining ham qabristonda bir e, ko'zi ojiz kishi qur'on o'qiyotganda uni to'xtatishga buyurganlari keyin chiqib u kishiga shu rivoyatni aytilganda borib aytinglar o'qiyversin deganlari ya'ni ruxsat berganlari dalil qilinadi mana shu voqeani shunda o'sha kishi vafotlaridan oldin abdurahmon ibn Al ala ibn lajlaj vafotlaridan oldin o'g'illarini chaqirib aytganlarki ya bunayya in ana mittu alhidni men vafot etsam meni qabrga qo'y lahadga qo'y qabrimga qo'yib bo'lganingdan keyin bismillahi va ala millati rasulilloh degin keyin mani ustimga turponni tort keyin qabrimni ustida boshim qismida bosh tarafimda fotihani o'qigin baqaraning avvalini o'qigin va uni oxirini o'qigin qiroat qilgin chunki nabiy sollallohu alayhi vasallamdan shunday aytganlarini eshitganman ibn omar roziyallohu anhuni hadislarini degan ma'nodagi hadisni dalil qilib demak qabristonda vafot etgan odamning ustida qur'on tilovat qilinsa savobi unga foydasi unga bo'lishligi shu hadis dalil bo'larkanmi imom tabaroni rivoyat qilgan hadis tabiiyki boshqa barcha xayrlar bizni diyorimizda eng oson qilinadigan xayr bu vafot etgan kishining orqasidan qo'ldan kelganicha to'g'ri qiroat qilib qur'oni karimdan o'qib bag'ishlansa eng oson sadaqa eng oson yaxshilik mana shu bizda urf va shu kabi mana hozir savolda so'ralganidek tahlillarni ham aytsa inshaalloh savobi yetadi fazli bo'ladi vafot etgan kishiga allohu taolo alam bis savob